Assalomu alaykum, hurmatli Premium Pro hamkorlari. Mana bugun super yangilik xabarlarimiz bor. Bizani hamma mahsulotlarimiz kirib kelgan. Ya'ni birdan 10 gacha 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10. Hozir men sizlarga buni sirlarini ochib beraman. Bu atirlarni iforlarini tanlab va eng nozik sirlarini ochishga harakat qilaman. Va shuni e'tibor beringki, bu albatta siz ishingizga juda ham kerakli ma'lumot hisoblanadi. Demak, mana qisqacha qilib aytadigan bo'lsak, xabarlarimiz bor bu birinchi paket, ya'ni $150 paket, ya'ni buning ichida, ya'ni birinchi va ikkinchi raqamli atirlar bor. Avvalgi videolarda men ko'rsatib o'tganman, ko'rgansizlar. Men hozir ta'rif bermoqchiman bu atirlarga. Mana hozir birinchi raqam 2 3 4 5 6, 7, 8, 9, 10 taraqam bo'ladigan bo'lsa, hozir sizga bir chekidan boshlayman. Demak, birinchisi, ya'ni bu nomer 1. Qanaqa atir edi? Bu Chanel Allure Sport deb nomlanadi. Ya'ni Allure Sport iforini beruvchi atir. Buning xususiyatlari qanaqa? Buning xususiyatlari bu mushkoy gormonni oshirib beradigan atir hisoblanadi. Aynan bu sportivni atir hisoblanadi. Shuning uchun bitta masal, agar kimgadir yoqmasa, bilingki, demak shijoatni past insonlarga yoqmaydi. O'shaning uchun nima ish qilish kerak? Men avvalgidek ko'p videolarda aytganman bu narsani. Atir qayerga sepiladi? Atir, ya'ni 9-si impulsga sepiladi. Ya'ni birinchisi mana bu peshona momentda birinchi impuls, ikkinchisi quloqning orqasi, uchinchisi bu, ya'ni 4-tinchisi Ametiz 5, 6, yani 7, tizan orqasi 8 ve topog'iz 9 bo'ladi. Eslab qolishingiz uchun kinnikning tepasida 6 ta tochka, kinnik tepasida 3 ta tochka hisoblanadi. Endi agar bu atirni olsa, oldiki u sepsa. Agar sepsa-yu unga yoqmasa nima bo'ladi? Yoqmasa demak uning shijoati yoki dangasaligi yuqori bo'ladi. Shuning uchun yoqmaslik ehtimoli juda katta. Nima qilish kerak? O'shaning uchun kinnikni pastiga, ya'ni mana bu burchak impulsion tizasining orqasi yoki to'piqqa sepish kerak bo'ladi. O'sha iforni, ya'ni kuchini his qildirtiradi. Agar yoqsa, demak, bo'yinni orqasiga, misol uchun yoki qo'liga sepiladi. Mana shu narsa. Shuning uchun bu atir, ya'ni mushkoy gormonni oshiradigan atir hisoblanadi. Bu birinchi atir hisoblanadi. Va bu atir hozirgi merovi urunda eng top trenddagi atir va 120 ta atir bo'ladigan bo'lsa, top atiri shuni bittasi mana shu Allure Sport, ya'ni sportivni atir. Bu 100 ta erkaklar 99 ondan 9 yoqadigan atir hisoblanadi. O'shaning uchun bu super atir deb nomlanadi. Demak, davom etamiz. Demak, men Allure Sport to'g'risida qisqacha tushuntirib berdim. Bu 99 ondan 9 ta erkakka yoqadigan atir hisoblanadi. Shuning uchun shijoati kuchli, o'zini oldiga maqsad qo'ygan va sportivni erkaklarga bu juda ham yoqadi. Agar yoqmasa, demak, kinnikning pastiga 3 ta tochka sepish kerak bo'ladi. Shuning uchun atir, demak, ključovoy so'zi nima? Yoqsa kinnik tepasiga sepadi, 6 ta tochka, agar yoqmasa, kinnik pastiga 3 ta tochka sepadi. Shuni eslab qoling, iltimos. Bu birinchi masala. Ikkinchi masala bu Chanel Chans. Ya'ni bu kimlarga yoqadi? Bu imkoniyat qidiruvchi ayollarga yoqadi. Ya'ni qumni ushlasa ham tilla bo'ladigan ayollar bor. Ya'ni latofatli ayollarga yoqadigan atir hisoblanadi. Agar bu atir yoqmasa-chi? Agar yoqmasa, tushkunlikka tushgan ayollar yoki imkoniyatdan chekingan yoki bankrot bo'lgan ayollar tushkunlikka tushgan shunaqa ayollar yoqmaydi. Unda nima qilish kerak desa, buni o'sha xuddi boyagi gap, ya'ni kinnik pastiga 3 ta tochka sepish kerak bo'ladi. Va bu imkoniyatlar atri hisoblanadi. Bu insonni ichki imkoniyatlarini ochib beruvchi ifor hisoblanadi. O'shaning uchun ko'pchilik bekilib qolgan stress hisobiga, boshqalar hisobiga, ya'ni inson siqilib qolgan bo'lishi mumkin. Ularga yoqmaslik ehtimoli juda katta. Va shuning uchun bu ifor bilan inson o'zini potensialini oshiradi. O'shaning uchun bu Chanel Chans, ya'ni nomer 2, u bu ayollik latofatini oshirib beruvchi atirlardan, ya'ni iforlardan biri hisoblanadi. Va
En muhim masalani aytmoqchiman sizlarga, bizani atrimiz 3 notali hisoblanadi. 1-chi nota, 2-chi nota va 3-chi nota hisoblanadi. Bir, birinchi stepkanizda audis, septis bu 1-chi nota. 5 daqiqa ichida 1-chi nota chiqadi. Va 5 daqiqadan keyin bu o'zgaradi, demak, 2-chi nota chiqadi. Va 3-chi nota esa bu basovi nota, bu yarim soat, 1 soat, 2 soatdan keyin chiqadi. Bu basovi nota hisoblanadi va asosiy nota o'sha. O'shaning uchun bizning xususiyatimiz, ya'ni har bitta insonning organizmi har xil va organizmga qarab hid har xil chiqadi. O'shaning uchun bizning ifodalarimiz yosh bolaga sepsiz boshqacha chiqadi, yosh kattalarga sepsa boshqacha chiqadi. Va bitta eng muhim masala bor, eslab qoling, hurmatli liderlar. Mana bir xil aytadi, men atir sepaman, o'zimga bilinmaydi dedi. Yoki atir sepam chota qida yo'q dedi. Ya'ni inson stressda bo'lsa, jahli chiqib turgan bo'lsa, agar negativ holatda bo'lsa, atir sepsa, atir hidi chiqmaydi. Eng qimmat atirlar hidi ham chiqmaydi. Nega? Organizmni yutib yuboradi. Shuning uchun atirni, ya'ni stoikisini bilish uchun salfetkaga sepiladi yoki qog'ozga sepiladi yoki dokaga sepiladi. O'shaning uchun hurmatli liderlar shuni eslab qolinglar. Demak, atirni hidi, ya'ni organizm stressli holat bo'lganda yo'q holati. O'shaning uchun, ya'ni 5 minutga bormasa yo'q bo'lib qolish ehtimoli juda katta. Shuni eslab qolinglar hurmatli do'stlar. Shuning uchun bu navbatdagi, demak, atirimiz nomer 2 Chanel Shaz. Demak, davom etamiz. Nomer 3 bu The One. Ya'ni hali aytib o'tdim, bundan oldingisi 2 Allo Sport bu birinchi raqam, ikkinchisi bu Chanel Shaz bo'lsa, Chanel Shaz ayollik latofatni oshirib beruvchi atir. Va eng zo'r, eng imkoniyatlardan to'g'ri foydalana oladigan ayollarimiz atir hisoblanadi. Endi eng asosiy atirlardan biriga kelamiz. Bu The One. Ya'ni Dolce Gabbana'ning brendi The One. Bu kimlarga yoqadi? Bu mushkoy atir. Ya'ni mushkoy atir shundan iboratki, bu masalan o'sha 10 ta erkak kishi turibdi. 10 ta erkak kishidan biri men bo'lish xohlayman degan erkaklar bor. Bir xil bor, orqada bo'lish xohlaydi, o'rtada bo'lish xohlaydi, chetda bo'lish xohlaydi. Aynan bu atir birinchi bo'lishni xohlagan erkaklar atiri. Ya'ni shuni oldi, septi, vau dedimi? Demak, u haqiqiy nomer 1, ya'ni super lider atiri. Ya'ni bu haqiqiy liderlarning atiri hisoblanadi nomer 3. Nomer 3 yana bitta masalani aytib o'taman. Bu insonni nomer 1, ya'ni liderlikka olib boruvchi sifatini oshirib beradi. Bu insonni shijoatini oshirib bersa, nomer 1 Allurspor. Bu nomer 1, ya'ni liderlik qobiliyatini ochib beruvchi atir hisoblanadi. Agar yoqmasa bu atir, demak oyoqda sepish kerak. O'sha sifatni uyg'otish kerak, hurmatli liderlar. O'shaning uchun The One bu o'ta professional uruvindagi atir hisoblanadi. Shuning uchun bu har bitta erkak kishida bo'lishi shart bo'lgan atir hisoblanadi. Shuning uchun bu spetsialni haqiqiy gentleman, haqiqiy nimadir leadership kachisiga ega bo'lgan insonlar atir hisoblanadi. Nomer 3. Shuning uchun bu bundan ham keyin videolarimizda eng oxirida aytaman, eng nozik sekretlarni sizlarga aytaman. Bundan ham zo'r sirlari bor. O'shaning uchun hozircha shu. Demak, bu har bitta erkak kishida bo'lishi shart bo'lgan atir The One, ya'ni Dolce Gabbana nomer 3. Demak, davom etamiz. Navbatdagi raqamimiz nomer 4. Nomer 4 atir nima edi? Bu Dolce Gabbana'ning, ya'ni женский, ya'ni ayollar atiri hisoblanadi. Bu light blue. Bu light blue nima? Bu ayollarni ruhiy tetik, ya'ni har xil holatda o'zini ushlab tura oladigan, ruhiy holati juda kuchli ayollari atir hisoblanadi. Va bu haqiqiy sifati baland, o'ziga mas'uliyat ola oladigan ayollar atiri va latofati, ya'ni ayollik garmoni yuqori bo'lgan ayollar atiri hisoblanadi. Agar mas'uliyatdan qochadigan, hech kim menga kerak emas, davraga qo'shilmaydigan insonlar atir, bu ular atir emas. O'shaning uchun men qo'shila olmayman, men gapira olmayman, men taqdimot o'ta olmayman yoki shunday holatdagi bo'lgan insonlarga bu atir yoqmaydi. O'shaning uchun bu atir, demak, yoqmasa oyoqqa sepiladi, o'sha ayollik latofatini oshirib beradigan va ayollik ruhiy quvvatini oshirib beradigan atir hisoblanadi bu light blue.
Oşan için Dolce Gabbana her bitti ayolunu yani sepede dediyor. Yani özünü o şey atır gardırobuda bölüşü şart böyle atırlardan biri bu satıladı. Oşan için bizden en zor atırlarımızdan biri bu light blue. Yani ayolunu ruhi tetik. Her kanaka halette taslim bo'lmaydigan holatga olib kelib turadigan atir hisoblanadi. Light blue. Premium Pro 8 eng zo'r atir. Buni tarqatishga juda qiyin. Aynan shu atir kelganda tarqatishimiz juda qiyin. Chunki bu ayollik latofatini oshirib beruvchi super ifor. Ya'ni bu oila atri hisoblanadi. Ya'ni oilaviy atir. Ya'ni aynan ayollik latofatini oshirib beradi va bu sevgi atri hisoblanadi. Bitta so'z bilan aytganda amor amor. Ya'ni endi misol uchun turmush qurmoqchi bo'lgan ayollar, qizlar bo'lishi mumkin yoki hayotga endi qadam bosayotganlar bo'lishi mumkin. Ya'ni sevgi og'ushida ishqi yonib yurgan ayollar, qizlarimiz bo'lishi mumkin va yoki erini juda ham yaxshi ko'radigan bo'lgan ayollarga juda ham yoqadi. Oila parvar, bittada aytganda oila parvar va suyukli, sevikli ayollar va qizlarimizni atir hisoblaydi. Agar shu atir yoqmasa, demak buni teskarisi, uni hech kim yoqtirmaydi yoki hafsalasi bir bo'lgan, oilasida qanaqadir muammosi bor, shuning uchun u insonlarga yoqmaydi. Shuning uchun nima qilish kerak? Buni olgan insonlar yoqmasa mabodo, lekin bu 100 insondan ya'ni biz bittasi yoqadi. O'shaning uchun nima deydi? Mabodo shunchida bo'lib qolsa, kimgadir yoqmay qolsa, oyog'iga sepish tavsiya qilinadi va o'sha gormonni, ya'ni xursandchilik gormonini ishlab chiqaradigan tezroq gormon ishlab chiqarib, ayollik latofatini oshirib beruvchi atir hisoblanadi. Shuning uchun bu atir ham har bitta ayolni garderobida bo'lishi shart bo'lgan atir hisoblanadi. Shart, kerak emas, shart bo'lgan atir hisoblanadi. Shuning uchun bu Amor Amor umuman Euro standart bo'yicha yoki umuman mirovoy o'rinda ayollari garderobida bo'lishi shart bo'lgan atir hisoblanadi. O'shaning uchun bu hurmatli ayollarimiz va qizlarimiz, ya'ni bu sizni aynan sizni atiringiz. Boshqa atirlar bo'lmasligi mumkin, shu atir bo'lishi shart sizda. Shuning uchun bu bizani eng yorqin tarix beruvchi atirimiz hisoblanadi. Shuning uchun buni bitta ifori bu sizni kayfiyatingizni ming qiladi. O'shaning uchun bu siz atiringiz. Premium Pro nomer 7 eng hit prodaj, ya'ni eng hit sotuv. Bu 7 atiri. Bu mingta desiz, mingta, 10 mingta desiz, 10 mingta keladigan atir. Bu molekula deb nomlanadi. Ya'ni molekula bilasiz, bu bitta o'zi sepilmaydi. Bu barcha atirlar bilan birlashib sepiladi. U to'g'risi yana keyingi videolarda aytib o'taman. Ya'ni molekula bu nomi bilan molekula. O'shaning uchun bu ham ayollarga ham erkaklarga birdek tushadigan atir hisoblanadi aslida. Ya'ni eng nozik tomonini aytaman. Agar sizda qaysi sifat yetishmasa, o'sha sifatni rivojlantirib beruvchi atir hisoblanadi. Siri shunda bu. Agar sizda shijoat yetmayotgan bo'lsa, o'sha shijoat beruvchi, his qildiruvchi atir. Agar sizda mas'uliyat yetmayotgan bo'lsa, o'sha mas'uliyat yetkazib berolmayotgan atir hisoblanadi. Shuning uchun bu juda ham ko'p insonlar yoqadigan atir va sizni yetmagan sifatlaringizni to'ldirib beruvchi atir hisoblanadi. Va boshqa atirlar bilan qo'shsangiz, boshqa atirlarni turbo variantda chiqarib beradi. Ya'ni bir atir olib sepdingiz, например, bamba atiri oldingiz, etil oltin sepdingiz va uni orqasidan 7 ni bitta sepsangiz, mana shu birinchi sepilgan atiri 2 barobar kuchini oshirib beradi. 7 ni vazifasi shu, ya'ni molekulaning vazifasi shu. O'shaning uchun molekulaning vazifasi, agar siz 2ta atir sepgan bo'lsangiz, uchinchisini molekula qilsangiz 5 barobar kuchli bo'ladi. Buni xususiyati shunday. O'shaning uchun molekula har bitta insonni, ya'ni atirlar garderobida bo'lishi shart bo'lgan atir hisoblanadi. O'shaning uchun bu atir o'ta nozik masala. O'shaning uchun o'ta hit prodaji, aytdim-ku, juda ham prodajasi o'ta yuqori va yoz, kuz, qish, bahor degan tushunchani umuman tushunmaydi. Bu yil bo'yi sepiladigan atir va qolgan atirlarimiz ham hammasi bahor, yoz, kuz, qishga
Ya'ni birdek o'tiladi. Bizani atirimiz qishga yoki yozga yoki bahorga degan tushuncha yo'q. Bizani atirimiz shundayki, yil bo'yi sepilishi mumkin bo'lgan atirlar tanlangan hammas. O'shaning uchun nomer 7 hisob qolish uchun Ronaldo. Demak, Premium Pro 9 OA bu vaqti Crit Aventus. Ya'ni Crit Aventus bu dunyoni larzaga solgan kompaniya nazari. Dünya o başka kampanyada esse tan oladigan atar Crit Aventus. Yani bu Crit Aventus ifade keltiruvchi atar bu hakiki kuchli erkek, hakiki kuchli gentleman, hakiki kuchli businessman i muskul garmon ota baland chijoti baland erkaklar uchun. Bu universal erkaklar uchun. Hakiki nima dedi? Qartoni ot deb inson dedi-ku, vashi haqiqiy nima desa bo'ladi. Devor bo'lsa, devor buzib o'tib ketadigan erkaklar atir hisoblanadi, Crit Aventus. Ya'ni bu atir shunaqa zo'r atirki, buni ifori dunyo bo'yicha hali trend bo'yicha hali chiqib o'tolmayapti. Ya'ni buni hidi bo'yicha, ya'ni qaysi mavzu o'zining yo'nalishi bo'yicha, ya'ni buni atir shu darajada kuchliki, shu darajada tanlanganki atir bu ertalab sepsangiz ham, abetda sepsangiz ham, kechqurun sepsangiz ham hidi bir xil insonning kayfiyatiga bir xil ta'sir qiladi. Shunaqa darajada, ya'ni yasalgan, ya'ni yasalgan atir hisoblanadi. Aynan 24 soat davomida xohlagan paytingizda sepsangiz yoqadigan atir hisoblanadi. Va bu atir shunday bir ta'rifki, inson xoh sportsmen bo'lsin, xoh gentleman bo'lsin, xoh biznesmen bo'lsin, xoh romantik bo'lsin, farqi yo'q. Bu uni atiri. O'shaning uchun bu universal atir hisoblanadi. Bu nomer 9. O'shaning uchun Crit Aventus bu haqiqiy gentleman, shijoatli, kuchli erkaklar atiri hisoblanadi. Demak, Premium Pro 10-chi raqam, eng oxirgi raqam. Messi. Boyga Ronaldo edi, bu Messi. Bu ayollar atiri, bu Jador. Buni juda ham ko'pchilik bilishadi. Bu bitta so'z bilan aytganda, bu ham kuchli ayollar, shijoatli ayollar, matonatli ayollar va butun mas'uliyatni o'zining bo'yniga oluvchi ayollar atir hisoblanadi. Va shunday narsalar bor, ular uncha-munchaga chekinmaydi. Ular shu darajada harakat qiladiki, muammoni o'zidan tepasiga chiqarmaydi. Muammo bo'lsa o'zi yechib ketadigan ayollar atir. Muammosini kimgadir aytib o'tib ketadigan, g'iybat qiladi, boshqa qiladi, chekinadi, hayot qiyinchiliklaridan chekinadiganlar bu yoqmaydi. O'shaning uchun hurmatli ayollar, agar bu atir kimgadir yoqmasa, atir bu ehtimol juda ham past, 0.01% tashkil qiladi. Merov o'rinda o'rganilganda Jador, ya'ni mingtadan bitta yoki ikkita ayolga yoqmaydi. Agar yoqmasa nima qilinadi desa, demak, kining pastda 3ta tochka bor, o'sha kesepish kerak va o'sha insonni o'sha ayollik kuchli matonatini yoqish, ya'ni o'sha garmonini uyg'otish uchun vazifasi, ya'ni berilgan atir. Bir so'z bilan buni ham aytganda, shijoatli, matonatli ayollik ramzi. O'shaning uchun bu Premium Pro nomer 10, ya'ni bu eng hit prodaj atir hisoblanadi. O'shaning uchun bir so'z bilan aytganda, bu ham siz garderobingizda bo'lishi shart bo'lgan atirlardan bittasi. Shuning uchun hurmatli liderlar, Premium Pro liderlari, ya'ni har bitta atir o'zgacha, har bitta atir o'ziga xos xususiyati bor. O'shaning uchun men hozir keyingi videoda men tushuntirib beraman, ya'ni nimalar qilishlik to'g'risida. Demak, hurmatli liderlar, sizlarga eng nozik sekret aytmoqchiman. Bu Premium Pro ni eng fishkasi. Qayra. Nomer 1 atirni olamiz. Nomer 1. Bu nimaydi? Allure Sport. Allure Sport atirni olamiz, sepamiz. Ya'ni septik. Ya'ni endi xuddi shu Allure Sport ustiga, ya'ni nomer 3 Zevonni sepsangiz, umuman boshqa chiqadi. Ya'ni umuman boshqa. Ya'ni qit uji umuman 3-chi qit chiqdi. Ya'ni Premium Product yo'q qit chiqdi. Tushunyapsizmi? Endi qarang, yana bitta nozik sir aytaman. Nomer 1
2G sepsiz, 3G sepsiz, 4, 5, 6, 10G sepsiz uje 20 xil. Demek bir tek gap bilan aytganda bu yerde 100 xil atir bor. 100 xil. O'shaning uchun, ya'ni 120 xil top de bize 10 tane tanlab olgan sababi ham shunda. Yani bunlar 10 xili bir-biriga bemalol tushadi. Qanaqa sepsiz bir-biriga tushadi. Yani bir-biriga tushmaydigan atir o'zi yo'q bu yerda. Shunaqa darajada tanlangan. Yoki endi qarang. Demek biz 3-chi sepsiz. Yani 3-chi üstüge yani 5-chi atir bor. 5-chi atir sepsiz umuman boshqa chiqdi mana. Biz 3-ta atir almashtirdik. Mana 3-ta atir almashtirdik, ya'ni almashtirdik. Endi qarang. Eng super massiv sekretlardan biri endi bular ustiga molekula sepsiz. Ya'ni molekula uje turbo variant 3-chalasini 2 barobar kuchaytirdi. Bu degani 7 barobar atir bor buning ichida. Ya'ni 7 barobar 1 2 3 buni o'zi bilan 7 ta bo'ladi. Ya'ni buni 2 ko'paytirsa 6, bu bilan 7. Ya'ni 7 barobar kuch ko'paydi. Endi agar buni ustiga siz agar krit aventusi sepsiz, ya'ni endi umuman boshqa. Bu vashi krasavitsa bo'lib ketdi. Vashi super atir. Endi bu atir hech qayerdan topa olmaysiz. Mana sab. Ya'ni juda ko'pchilik insonlar qanaqa atir sepgansiz deb so'rashadi. Siz uni ayta olmaysiz. Chunki siz 2 xil yoki 3 xil yoki 4 xil yoki 5 xil atir birlashtirib sepgansiz. Bizda 5 xil mushkoy bor. O'sha 5 xil mushkoy birlashtirsangiz juda ham yuqori uruvinli atir hidi bo'lib chiqadi. Shunaqa darajada hid chiqadi. Ya'ni prosta qoyil qolasiz. Uning uchun men sizlarga tavsiya beraman va sinab ko'ringlar. Ya'ni ofislarda mana ofisimizda bor yoki ofislarda bor, ya'ni mana endi 10 xil atirimiz bor. Ya'ni men xohlardim har bitta hamkorimizni, har bitta liderimizni mushkoydan 5 xil bo'lsin, ayolligidan 5 xil bo'lsin. Chunki Chanel Chance atirini olamiz. Chanel Chance ustiga sepamiz. Keyin Chanel Chance ustiga aytalik nomer 4 va light blue'ni olamiz. Light blue'ni sepsiz umuman boshqa chiqadi. Umuman boshqa. Siz o'ylaganingizdan ham boshqa chiqadi. O'shaning uchun mana bizning sirimiz shunda. Ya'ni bizning sirimiz shundaki, 2 xil atir chiqib qo'ydik, 3-chi atir chiqadi. 3-chi atir ustiga boshqa atir sepsa, 4-chi atir kelib chiqadi. Va mana shu 5 xil atir agar sizda bo'lsa, har bitta liderni o'zini 5 xil atiri bo'lsa, bu umuman boshqa atir hisoblanadi. O'shaning uchun, ya'ni endi buni ustiga agar siz jador sepadigan bo'lsangiz, jador sepadigan bo'lsangiz, umuman boshqa chiqadi. Ya'ni super klass. Vau. Umuman o'zga o'zga ifor. Hammasi o'zga. Endi sizlarga eng turbo varianti nima edi? Boyagi molekula. Molekula erkaklar va ayollar uchun bir xil tushadi. Endi 5 xil atir sepib, ustiga agar siz molekulani sepsangiz, umuman boshqa chiqadi. O'shaning uchun har bitta biznesmen va biznes ledini 4 ta atiri bo'lishi shart. Hurmatli liderlar, har birizni 4 ta atiriz bo'lishi shart. Kindikni tepasiga 6 tochka bor. 1 ta, 2 ta, 3 ta, 4 ta, 5 ta, 6 ta. Olasiz. Например, 1 ni oldim. Septim 1, 2. İkinci atir olaman. 5, например, misol uchun mana bitta sep 1, 2, 3, 4. Ya'ni master class. Endi 4, ya'ni 2 ta atir ketkizdim. 3-chi nomer olaman. Например, septim 1, 2. И oyog'im mana misol uchun oyog'im orqasiga sepas. Ya'ni bu 3-chi atir ketdi va 4-chi atir olaman. 4-chi atir olaman. Mana topukka olib, topukka sepaman. 1 va 2. Endi mana holatimda, mana holatimda 4 ta atir birlashdi. 4 ta atir 3-chi notasi bor. 15 20 yarim soat 1 soatdan keyin 3-chi notasi chiqadi va 3-chi notasi birlashadi, umuman boshqa hid bo'ladi. Shunda men yurganimda shunaqa hid keladiki, atir shunaqa ifori keladi, hech kim bilmaydi. Shunaqa super atir ifori keladi. Mana bizning sirimiz hatto Premium Pro'ning siri, ya'ni sekreti 10 xil atir bir-biriga mutanosib tushadi va bir har bittasini ustiga bittadan sepsangiz ham 100 xil atir chiqarsa bo'ladi. Shuning uchun bizning sirimiz shunda, hurmatli liderlar, ya'ni har birizni aytib o'tgandek minimum 4 ta atiringiz bo'lishi shart. Ya'ni siz shunaqa darajada iforli bo'lishingiz kerak bo'ladi.
Çünkü hammaga omad. Men keyingi videolarda bundan ham zo'r ma'lumotlar berishga harakat qilaman. Hammangizga omad, charchamanglar. Hammaga omad.